assalomu alaykum qadrli do'stlar mana bugungi videorolikimizda yo'l harakati qoidalari bo'yicha ozgina bir ma'lumot berib o'tamiz ya'ni tezlik haqida birinchi maydan yo'l harakati qoidalari ozgina bir o'zgartirish kiritildi 70 tezliklar 60 tezlikka tushdi lekin hamma yerda emas bu faqat viloyat markazlarida ya'ni viloyat shaharlarida ta'sir qiladi ya'ni toshkent viloyati toshkent shahrida qoraqalpog'iston viloyati nukus shahrida xorazm viloyati urganch shahrida e, va hokazo o'n ikkita viloyatimizning o'n ikkita shaharlarida faqat ta'sir qiladi bu e, tezligimiz e, keyingi yo'l belgimiz yangi paydo bo'lgan bu bizani to'rt shahrida e, ko'p joylarda hozir qo'yilib turibdi bu yo'l belgimiz hamma e, yo'l berib o'ngga burilish mumkin ko'pchiligimiz bu zinaqa e'tibor bermaydi svetoforda qizil chiroq yonib tursa to'xtab turaveradi lekin mana bu yerda yozib qo'yibdi hammaga yo'l berib o'ngga burilish mumkin shuna e'tibor berib faylaysizlar degan umiddaman ya'ni bizaga bu qulaylik yangi qulaylik o'zgarish videomiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman e'tiborlaringiz uchun rahmat keyingi videolarda ko'rishguncha xayr